Ziyoratgohida mana narvoncha bor. Chiqqanga 500 ming so'm priz bor. Mana. Xohlasangiz qo'lishdan qarsak solaylik. Bo'ladi. Darmon oldi. Katta ko'chada. Yetib uchaman. Manga bering. Boyvachchilik o'ynanglar. Mana sizlarga chiqib ko'rsataman. Qarang. Nima biza chiqqanda Mozanatni saqlayapti, mozanatni saqlashga chiqadi. Qani, o'rib ketadi. 20 Olishlaringiz 500 mumkin. ming so'm beradi. Sakkizta sirasiga chiqsangiz bo'ldi. Bittasida shuni chiqing 500 ming so'm ketadi. 10 mingmi? 20 ming so'mdan to'lov, 4 ta shans beriladi akajon. Mendan ham, sendan ham qolar bu dunyo ham. Ko'pdan ham, kamdan ham qolar bu dunyo ham. Raqami narvoncha chiqqanga 500 ming so'm priz bor. Qancha to'lash kerak? 20 ming so'mga 4 ta shans beriladi akajon. 10 mingmi? 10 mingga 2 ta shans beriladi, 250 ming so'm yutuq bo'ladi. 20 mingga to'rtta shans Bir berchi ekan. Nima edi bu? Proba qilib ko'rsa bo'lmaydimi? Yo'q, probaga yo'q. Ya chiqdi. Ambulatoriya. O chiqqani bilan u odamni o'ziga proba qilib ko'rmasa bo'lmaydi. Ya chiqdi. Ha, jiyam, qonni o'shagacha qilishgan. Yarmidan otilsa ham bo'lami Yo'q, kiyimlarga? akajon. Mana shu yerga oyoq qo'yib keyin yoqib tashlaysiz. Oxirgi soni izlaydi, shundaymi? Ha, o'sha yerga oyoq qo'yib keyin yoqib tashlaysiz. Mana o'zim ko'rsatib beraman akajon. Sarvir. Mana nimaga Sarvir? Sarvir mana Uygalikdan bo'la oladimi? Ha, chiqinglar, chiqinglar. Chiqinglar, qani yuragi urgan o'ti bormi? Chiqinglar ko'rayqa. Puli ko'proq ekan. Bularga zanjirlar ham buralib qo'yasiz. Qo'ying. Qarang. A, bular ham chiqib bersin bitta bitta. Yo'q, akajon, endi siz o'zingizga o'ylaysiz. Ko'rsatingchi. Sen yolg'ondan bitta chiqing mana endi yolg'ondan yig'ilgandan qilinglar ketsin. Nimaga u bola chiqib ketyapti? Yo'q, akajon, hali bilmaymiz. Chiqib ko'rsatsin deyapman. O'ziga o'ylagan odam ekan. To'xtanglar bolalar. Xo'p, bachalar qochib turinglar, chiqib turinglar tashqariga. U bu kim? Yiqilib ketsa bosib qoladi yigitlar. Ana unga oxiriga borganda qo'lni qo'yib olib Yo'q, mana shu yerga shunday oyoq qo'ygandan keyin ishlasangiz bo'ladi. Kelasan marhamat narvoncha chiqqanga 500 ming so'm priz bor. Chiqdimi? Kim chiqdi? Bu o'zi chiqasizlar, chiqolmaysiz. Ishdan turaverish kerak. Yo'q, men bega reklama qilyapman. Akajon, assalomu alaykum. Qaysi bola? Ha, bola. Qo'ymasa chiqaman. Qaysi o'zimizdanmi? Chiqay. Mana chiqaman deya. Chiqasan? Yiqilib belangi. Besim ko'tarolmaydi. Proba qilish bo'ladimi yo'qmi? Qo'l ushlama, ha. Apchani yeyishda. Ha. Qo'l ushlama, ha. Aka, bir marta dedingizda, ikkinchi marta o'zi oson. Uzun bo'lib yotib, uzun, yuqoriroq, yuqoriroq. Qo'y. Sen birinchidan chiqolmaysan. Asl ketdimi? Ko'rsat bitta jiyan, ko'rsat. Bo'ldi. Qo'l ushlamasdan. Ko'ryapsiz. Yigit yaxshi. Qandaysiz? Alloh rahmat. Hech kim bo'lyapti. Ha, qo'l qo'yamiz kerak ekan. Uyimda yo'q bunaqa narsa. Buni har kuni ko'tarib olib borib, ko'tarib olib kelishda ayting. Sen shuni ustida tug'ilgansan. Akajon, hali 3 yil bo'lyapti kelganimga, qanday tug'ilaman buni ustiga? Sandan boshqa hech kim yurolmaydi mashinada. Aka, yuradigan odam olib kelayinmi? Yo, akajon, Urgutdan u kishi. Jo'rabek aka, kelib chiqib bo'lgani. Ha, do'st. Chiqaman deyapsan. Mana bu tog'da Samir Ashurga.